Hammaga salom. Bugun Paxtakor Barselonani qabul qiladi. Faqat bu odatiy Barselona emas. Dünyanın en güçlü terma jamoasi yig'ilgan Barselona tarkibini qarang. Darvozada Alisson, himoya Robin, Dias, Van Dijk, Davis, Alexander-Arnold, Darko Casemiro, Kevin De Bruyne, hujumda Cristiano Ronaldo, Mbappe, Messi va Shomurodovlar ham bor. Hozir o'yinni boshlab beramiz. Paxtakor markaziy stadionda bo'lib o'tadi bu o'yin. Kuzatamiz. Hozir to'p oldirildi. Alfonso Davis. Kevin De Bruyne. Van Dijk. Casemiro. Mbappe. To'p Paxtakorda. Davis. Van Dijk. Hozir. Va! Osha vaziyatni foydalana olmadi Timir. Hozir hujumga o'tamiz. Casemiro da top, Mbappe. Şu burada. Zarba Alisson'ı galip aldı. Trent. De Bruyne. Rubén Díaz. Yaxshi hujum bo'lishi mumkin. Yo'q, himoyachi Díaz, Casemiro. Amrobekov Keran. Qanotdan Sayfiyev. Yo'q. Himoyachilar. Yaxshi o'ynashdi. Mbappe. Shomurodov. Bu raqib jamoaga Shomurodovni ham qo'shib qo'ydim. Qiziqarlilik oshirsin deb. Paxtakorga qarshi o'ynamoqda. İkinci taym o'ynaymiz. Neymar boshlab berdi to'pni. Dias. Van Dijk. Casemiro. Trent. Neymar. Oldirdi. Hozir. Oshirib berildi. Yo'q. Himoyachi o'z o'rnida. Davis. De Bruyne. Davis. Messi. Top olib qo'ldi Messidan. Yaxshi. Yo'q, ulgurmaydi. Alisson. Offside. Qaytishga ulgurmadi hozir.
Paxtakor futbolchisi Neymarga oshirildi. O'yin qoidasi buzildimi hozir? Hozir Messi zarba beradi. Zarba ham berildi. Gol. Messi'dan super gol. E'tibor bering. Darvozabonning o'zi himoyachiga mablag' berib qo'ygan. Qoldirdik. Darvozabon Alisson. Zarba. Alisson egallab oldi. Messi tomonidan kiritilgan yagona gol hozir g'alaba keltirmoqda. Hujum. Zarba berildi, yo'q. Casemiro. O'yin qoidasi buzildi hozir. De Bruyne'ga nisbatan. 87. daqiqa. Van Dijk yetkizdi Diaz'ga. De Bruyne. İki dakika qo'shib berildi. Bo'ldi, tugadi. 1-0 hisobida yutqizdik. Xayr, salomat bo'ling.